Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Vassalatu vassalamu ala rasulih Muhammadin va ala alihi va sahbihi ajmain. Va ba'd. Alloh subhanahu va taolodan madad so'rab biz Aqidati tahoviyya darsimizni davom ettiramiz. Xo'p, o'tgan darsimizda Islom iymon bilan birga bo'lgan holatida Islom agar iymon bilan birga kelsa, boshqa-boshqa ma'noni ifoda qiladi. Agar alohida o'zi, masalan, bitta o'zi kelsa, biri ikkinchi ma'noga o'taveradi. Masalan, iymon islomga, islom iymonga dalolat qiluvradi degan edik. Xo'p. Shundan ushbu gapga kelgandik, va kazalika lafzul birri va taqvo, bular bir-biriga dalolat qiluvradi. Va ism va udvan, tavba va istig'for, faqir va miskin va shu kabilar bir-biriga dalolat qiluvradi degan edik. Va yashhadu lil farqi baynal islami val iymon qawluhu ta'ala. Islom bilan iymon o'rtasidagi farqqa dalolat qilayotgan narsa, mana Alloh taolo aytgani, qolatil arobu amanna. Arablar aytdiki, biz iymon keltirdik, dedi. Alloh taolo ularga javob beribdiki, qul lam tu'minu, ayting ey Muhammad sollallohu alayhi vasallam, ularga sizlar hali mu'min bo'lmadinglar, ya'ni iymon keltirmadilaring. Walakin qulu aslamna. Lekin sizlar islomga keldik deylar. Hozir shu oyatda amanna bilan aslamnani ajratayaptimi Alloh taolo? Ajratayapti. Demakki, bu amanna degani boshqa narsaga dalolat qiladi, aslamna boshqa. Xuddi hadisdagi al-islamu ala niyya val imanu fil qalb, ya'ni qalbda bo'ladi, iymon qalbda bo'ladi deganlar kabi, ila oxiri sura. Endi mana bunga e'tiroz bildirilganki, bu gapga bi anna ma'nal oyati manas qulu aslamna degani inqadna bi zawahirina, ya'ni islom aslamna degani biz zohirimiz bilan ergashdik deylar degan, chunki ular asli haqiqatda munofiq bo'lgan ular degan gap bilan e'tiroz bildirilgan. E'tiroz nimaga bo'lyaptiki, islom boshqa ma'noda, iymon boshqa ma'noda dedik-ku biz, ya'ni birga kelsa ikkosi boshqa ma'noni ifoda qiladi degan gapimizga e'tiroz bildirildiki, yo'q, bu yerda oyatda dalil qildiruvdik, oyatdagi narsa valakin qulu aslamna, sizlar islomga keldik deylar deganini ma'nosi zohirimiz bilan islomga keldik deylar, chunki sizlar hali munofiqsizlar, sizlar mu'min emassizlar degan ma'noda aytilgan oyatdagi qullam tu'minu degani sizlar iymon kelib, sizlar mu'min emassizlar, bu degani musulmon emassizlar degani, faqatgina shaklimiz bilan islomiy bo'lib ko'rinyapmiz deylar degani oyat deb turib, oyatni shunaqa tafsir qilamiz deb e'tiroz bildirildi. Bu mufassirlarni mana shu oya karimadagi bitta so'z, ikkita so'zni bittasi. Endi va ujiba bil qawlil axir, boshqa bir so'z bilan ham javob berilgan, va rujjiha, u tarjih qilingan, ya'ni rojih qilingan, va hu annahum laysu bi mu'minina kamil iman, ya'ni bu gap rojih deb bilingan. Uni ma'nosi shuki, ular qullam tu'minu degani sizlar mu'min emassizlar degani kofirsizlar sizlar degani emas bu, balki iymoni komil mu'min emas ular degani, iymoni komil mu'min emas degani, la annahum munafiqun, ular munofiq degani emas bu. Xuddiki masalan qotildan Alloh taolo iymonni, rasululloh qotildan iymonni nafi qildilar-ku, masalan nima dedilar, sibabul muslim fusuqun va qitaluhu kufr, qotilni kufr deb nima qilinyapti, yoki zonidan la yazdi zani hina yazi va huwa mu'min, yoki sariq o'g'ri odam mu'min bo'lmaydi degani, omonati yo'q odamni mu'min iymoni bo'lmaydi, la imana liman la amanata lahu, omonati yo'q bo'lgan odamni iymoni yo'q deyilganiga o'xshagan. Xo'p, mana shularni qanday tushunamiz biz, qanday tushundik o'zi qotilda iymoni yo'q deganini? Aziz, aytingchi, qanday tushundik? Komil bo'lmaydi, kofir degani emas bu, ya'ni iymoni, omonati yo'q odamni iymoni yo'q degani nima degani? Kofir deganimi? Yo'q, kofir degani emas bu. Va yu'ayidu hadha siyaqul ayati va sibaqul ayati va siyaquha, buni biz aytgan gapni quvvatlaydiki, bu oyatni siboqi va siyoqi. Siboqi degan oldindan o'tgan, teparoqdan o'qib tushsak oyat munofiqlar haqida ketyaptimi yoki iymon keltirib hali to'liq iymonli, bir komil iymonli bo'lmagan odamlar haqidami? Albatta ikkinchisi, ya'ni munofiqlar haqida emas oyatimiz. Va siyoqi ham xuddi shuni bildiradi, oyatni siboqi va siyoqi va li haqqi bor deyiladi, ya'ni gapni siboqi oldindan qarash kerak, va uni siyoq mazmuni, gapni mazmuni va uni undan keyin nimalar keladi, o'shalarni hammasi albatta bu tafsir nimalardan, vajihlardan biri bu ham. Gapni tafsir qilish uchun bitta joyda favaylul lil musallin deb olinmaydi, namoz o'quvchilarga vayl bo'lsin deyapti Alloh taolo deb,
u yana o'qi davomini deyiladi. Lihoqi bor buni. Allazina hum an salatihim sahun, allazina hum yuraun va yamnauna almaun, ana o'shalarga vayl deyapti. Mutlaqo namoz o'qiganlarga degan yo'q. Favaylul lil musallin qabilda ob dalil qilib ishlatilsa bu istidlol noto'g'ri bo'ladi. Xullas, ya'ni oyatni siboqi va siyoqiga qaraydigan bo'lsak, boshqa narsani ko'rsatadi. Ya'ni bu mu'min bo'lmadinglar degan nimani ko'rsatadi? Komil mu'min bo'lmadinglar degani. Chunki sura avvalidan to mana shu joygacha bu ma'siyatlardan qaytarish haqida ketyapti va ba'zi osiylarning ahkomlari haqida va shular kabi haqida ketyapti. Valaysa fiha zikrul munafiqin. Unda bu oyatda munofiqlarni hali zikri o'tgan emas. Keyin mana shundan keyin aytdiki, shundan keyin va in tuti'ullaha va rasulahu la yalidkum min a'malikum shay'a. Agar sizlar Alloh va rasuliga itoat qiladigan bo'lsalaring, amallaringdan hech bir narsani Alloh taolo noqis qilib qo'ymaydi. Ya'ni la yalidkum degani ay la yanquskum. Sizlarning mollaringdan hech bir narsani, amallaringdan hech bir narsani Alloh taolo noqis qilib qo'ymaydi. Demak, bu odamlar qullam tu'minu degan odamlar bo'layotgan bo'lsa agar, ularni amallaringdan hech narsa noqis qilmaydi degani, demak ular mu'min odamlar ular. Mu'min odamlar, Alloh taolo hali sizlar mu'min bo'lmadilaring degani qanaqa ma'noda tushunamiz keyin? Komil iymonli bo'lmadilaring degani. Agarda ular munofiq bo'lganlarida edi, to'at foyda bermagan bo'lardi. Keyin Alloh taolo aytdiki, innamal mu'minuna allazina amanu billahi va rasulihi thumma lam yartabu. Ana ularga javob berdi, haqiqiy mu'min mana bunaqa bo'ladi deb. Ular iymon keltirdik deganda, yo'q, hali sizlar iymon keltirdik deb maqtanmanglar. Haqiqiy mu'min mu'minlar mana bunaqa bo'ladi. Haqiqiy mu'minlar ular kimlar? Allohga va rasuliga iymon keltirgan va keyin ular hech shak shubhaga tushmagan odamlar. Ya'ni vallohu alam, mu'minlar kamilul iymon bo'lgan mu'minlar hum ha ula, ular ana o'shalar. Ya'ni Alloh va rasuliga iymon keltirgan, shubha qilmagan odamlar. Sizlar emassizlar. Ya'ni la antum degani sizlar emassizlar degani nimani nafi qilyapti Alloh taolo? Komil iymonli bo'lishligini nafi qilyapti. Ularni mu'min, mutlaqo mu'min bo'lganligini emas. Bal antum manfiyun ankumul iymanul kamil. Balki sizlardan komil iymon nafi qilingan. Buni quvvatlaydi yuayyidu hadha annahu amarahum aw azina lahum. Ularga buyurdi yoki ularga izn berdi ayaqulu aslamna deyishlikka. Aslamna deyishlikka izn berdi. Munofiq odamga bu narsa aytilmaydi, ya'ni munofiqqa valakin qulu aslamna deyilmaydi. Munofiqqa nima deyiladi? Aminu deyiladi. Iymon keltirdi, sen munofiq odam degani o'zi aslida u munofiq degani kofir degani. Qalbi uni kofir bo'lib turibdi degani. Agar ular munofiq bo'lganlarida edi, ulardan islomni nafi qilgan bo'lardi. Ya'ni sizlar islomga kelganlaring yo'q sizlar deyilardi ularni. Xuddiki ulardan iymon nafi qilganiga o'xshab va ularni islomlari bilan minnat qilishidan ularni qaytardi. Yamunnuna alayka an aslamu qul la tamunnu alayya islamakum deb. Islomlaringni sizlarga, demak islamakum deb islomni ularga isbot qilyapti. Sizlarni islomga kelganliklaringni Alloh taolo minnat qildi. Musulmon bo'lib turishlaringni o'zi asli Alloh hidoyat berganligi sabab bo'lib turibdi. Demak ular musulmon bo'lgan. Ular uchun islomni isbot qildi. Balillahu yamunnu alaykum an hadakum lil iymon dedi uni oyatni nimasida ham. Ha, yamunnuna alayka an aslamu qul la tamunnu alayya islamakum balillahu yamunnu alaykum an hadakum lil iymon in kuntum sodiqin. Demak ular iymonini ham isbotlayapti undan keyin o'zi. Va nahahum ayyamunnu bihi ala rasulihi. Ular mana shu islomini rasuliga, Allohning rasuliga, ya'ni Rasul Muhammad sallallohu alayhi vasallamga minnat qilishdan qaytaryapti. Agarda u sahih islom bo'lmaganda edi, ularga aytardiki, Alloh taolo lam tuslimu, sizlar hali islomga kelganlaring yo'q derdi. Balki sizlar kazzobsizlar derdi. Xuddiki ularni munofiqlarni mana bu so'zlarida yolg'onchi degandek. Nashhadu innaka la rasululloh deganda Alloh taolo nima dedi? Vallohu yashhadu innal munafiqina lakazibun deb turib, ularni yolg'onchiligiga Alloh guvoh bo'ladi dedi. Demak, ular yolg'onchi dedi. O'zi gaplarida to'g'ri edi-ku, lekin Idza ja'aka al-munafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakazibun. Ular yolg'onchi deb, yolg'onchilikka gapirgan gaplarida emas. Ya'ni ular qalbidagi e'tiqodida yolg'onchi ular. Nashhadu degan gapini shahodatda o'sa bizning qalbimiz shunga shahodat beradi degan gapida yolg'onchi. Bularni yolg'onchi demadi Alloh taolo. Xullas, endi gapda umumiy mavzusi nima bo'lyapti? Gapimiz juda ham darsimiz cho'zilib ketganligi uchun balkim bir muqaddimalari esdan chiqib qoladi shekilli. Ya'ni islom bilan iymonni bir-biridan farqlimi yoki bitta narsami?
Bu yerda ikkita toifa odamlar xato qildi. Bittasi aytdiki, murodif, tamoman murodif dedi. Buni biz yo'q, murodif emas dedik. Bu murodif emas, ya'ni bu bir-biridan boshqa ma'nosi ham bor. Bizlar ba'zilar aytdi, murodif emas, bu bir-biridan nima desa, masalan, islom bilan iymon hozirki aytilgan gapda islomga keldik degan, iymonga keldik degan gapini ularda Alloh taolo nafiy qildida. Sizlar islomga keldik deylar desa, tamoman boshqa bir-biridan. Desa buni ham biz nima qilyapmiz? E'tiroz bildirilyaptiki, iymonga kelmadinglaring hali degani, komil iymonli bo'lmadilaring. Sizlar faqatgina musulmon bo'ldilaring degani. Buning uchun yuqoriroqdagi ma'noda islom bilan iymonni bir-biriga bo'lgan ixtiron holatidagi ma'nolar bir-biridan boshqa ma'noni ifoda qilishini aytyapmiz. Bir-biridan farqliroq ma'nolari bor. Masalan, la ilaha illallohning shahodati bilan Muhammad rasulullohning shahodati bir-biridan farqli. Lekin biri ikkinchisiz bo'lmaydi. Buni o'xshatish joiz bo'lsa, xuddi tanganing ikki tarafiga o'xshaydi. Tanganing ikki tarafiga o'xshaydi. Iymon bilan islom tanganing ikki tarafiga o'xshaydi. O'zi aslida bir-biridan farqlimi desa, bir-biridan farqli. Bu tomoni boshqa, bu tomoni boshqa deylar. Lekin ikkovi bitta narsami desangiz, ikkovi bitta narsa. Bitta ikkovi bitta narsa, o'zi birisi bo'lmasa birisi bo'lmaydi. Masalan, iymon yo'q odamning islomi bo'ladimi? Yo'q, bo'lmaydi. Yoki islomi yo'q odamning iymoni bo'lmaydi. Bu tomondan xuddi tangani ikki tarafiga o'xshaydi. Bir-biridan farqliligi, bunday bir tarafiga qarasangiz boshqa, bu tarafiga qarasangiz boshqa, lekin ikkosi bitta narsa. Bittasini otaversangiz, ikkinchisi ham tushib ketadi. Allohu alam. Xo'p, keyin hozir yana keyingilarda yana ham bizga tushunarli bo'ladi. Nima demoqchi bo'lganligi, va yantafi ba'da hada taqriri va tafsil. Mana shu isbotlashdan keyin, bu tushuntirishlardan keyin tarodufni da'vosi ana nima bo'ldi, ketdi. Tarodif da'vosi nima degani? Iymon bilan islom tamoman bitta narsa. Xuddi hozir tanganing ikki tarafi bor demayapmiz-da, bir xil ikkosi ham. Ikki tomoni ham bir xil narsa. Islom, iymon bir xil ma'noda kelaveradi degan gapni da'vosi noto'g'ri ekan, chunki bu noto'g'ri bo'lmaganda edi. Alloh taolo aytayaptiki, qullam tu'minu valakin qulu aslamna, ulardan iymonni nafiy qilib ularga islomni isbot qilyapti. Demak, mana shu yerda Alloh taolo farqlayapti. Yoki hadisda al-imanu al-islamu alaniya val imanu fil qalb deganda ikkosini ajratdilar Rasululloh sollallohu alayhi vasallam. Demak, tarodif da'vosi nima ekan? Noto'g'ri ekan. Va tashni'u man alzama bi anna al-islamu law kana huwa al-umur az-zohira la kana yanbaghi an la yuqbala illa zalika va la yuqbalu imanul mukhlis. Mana bunday degan odamning gapini tashni' ham ketadi. Ya'ni tashni' degani uni yomonga chiqarish, takzib, yolg'onga chiqarish, bu gaping bo'lmapti deyish ketadi. Ya'ni bu gapga bo'lmasdi deyish ketadi degani uni gapi to'g'rib qoladi deganida. Man alzama bi anna al-islam, mana bunday ilzom qilgan odamnikiki, nima deb islom agarda u zohir ishlar bo'lganda edi, faqat zohir ishlar bo'lganda edi, lakana yanbaghi an la yuqbala illa zalika, faqatgina mana shu qabul qilinadigan bo'lib qolish kerak. Ya'ni iymon yo'q bo'lib turib faqat islom, va man yabtaghi ghayra al-islami dinan falan yuqbala minhu, yoki inna dina indallohi islom, Alloh maqbul qilgan narsa nima, maqbul qabul qilgan narsa zohir din, faqat ko'rinish faqatgina. Va la yuqbal imanul mukhlis, mukhlisni iymoni qabul qilinmaydi, zohir islom qabul qilinadi degan odamni degan deb ilzom qilgan odamni tashni'i shu bilan ketadi. Va hada zohirul fasad, bu gap o'zi fasodi zohir bo'lgan narsa bu. Ya'ni bu islomni qabul qilsa-da iymonni qabul qilmaydi degan narsa. Fa innahu qad taqaddama tanzirul iymon val islom bi shahadatayn. Oldin o'zi aytdik-ku, biz shahodatayinga o'xshatish, ya'ni iymon bilan islomni shahodatayinga o'xshatish yoki shundan boshqaga o'xshatish o'tdi. Ya'ni ixtiron holati infirod holatidan boshqacha dedik. Ya'ni demoqchiki, agarda masalan Alloh taolo aytsaki, Allohning huzurida faqat islom qabul bo'ladi desa, iymonsiz islom qabul bo'ladi deganimi bu? Yo'q. Nimani tushunamiz? Agar faqat Alloh taolo islomni qabul qiladi desa, nimani tushunamiz? Ichida iymoni bor bo'lgan islomni. Ya'ni Rasulullohdan so'ralma, bir qancha dalillar keltirdik. Mal islomi deganda, islom deganda antu'mina ashhadu anta ashhadu an la ilaha illalloh deb iymonni aytdilar birinchi. Mana bu umumiy ma'noda islom deganda ichiga iymon ham kirib ketib qoldi. O'sha ma'noda biz tushunamiz. Shuning uchun ham o'shani tushuna olmagan odamga har xil ishkallar kelaveradi keyin. Bo'lmasa islom deydigan bo'lsak, bu faqatgina
iymonil muxlis ma'noda qabul bo'lmas ekanda, deb turib tashniq qilgan odamni deb turib odamlarga masalan o'sha haligi ikkovni o'rtasini farqlagan odamni kimdir ayblasa, o'sha ayblagan odamni ayblashi mana shu bizni taqririmiz isbotlashimiz bilan ketib qoladi tafsil bilan. Ya'ni tushunarli bo'ladi gap degani. Bunaqangi nima ishkallar kelmaydi bizga. Xullas, shahodatayga o'xshatish o'tdi oldin. Iqtiron holati infirot holatidan boshqacha ekan. Nima degani? Iqtiron holati infirot holatidan boshqacha ekan. La masalan la ilaha illalloh de Muhammadur Rasululloh bilan birga keltirsak, ikkosi boshqa-boshqa ma'noga dalolat qiladimi yo bittami? Ha? Boshqa-boshqa ma'no. La ilaha illalloh kalimatu tauhid. Ya'ni tauhid bu. Isbatu tauhid. Muhammadur Rasululloh isbatu risala. Isbatu risala isbatu tauhiddan boshqa narsa. Ya'ni ihtiron paytida nima dedik? Iftiroq boshqa-boshqa ma'noga dalolat qiladi. Ammo kimki la ilaha illalloh desa jannatga kiradi desak, u odam Muhammad Rasululloh demasa hammi? Yo'q, la ilaha illalloh deb yahudlar ham aytishi mumkin, masalan nasoralar ham aytishi mumkin, Muhammad Rasululloh demaydi ular. Bu la ilaha illalloh desa deganimiz o'z-o'zidan chiqadiki, nima degan ular? Muhammad Rasululloh bor bo'lgan la ilaha illalloh deb aytyapmiz biz. Bu narsa o'zi tushunarli bo'lgan narsa. Manzur ila kalimati shahada kalimasiga qarang, Nabi sallallohu alayhi vasallam aytlarki, umirtu an uqatila an-nasa hatta yaqulu la ilaha illalloh. Men odamlarga qarshi urushga buyurildim, hatto la ilaha illalloh deguncha. Muhammad Rasululloh ta aytmayaptilar. Ha? Falau qalu la ilaha illalloh deganlarida da ular risolatni inkor qilganlarida Muhammad Rasululloh demaymiz. Mayli la ilaha illalloh deymiz, Muhammad Rasululloh demaymiz desa, ularga qitolni to'xtatamidi Rasululloh? Yo'q, ma kanu yastahiqquna al-isma, ular ismatga haqli bo'lishmasdi, ya'ni qitoldan qutulmaydi ular. Balla buddan yaqul, ular aytish kerak la ilaha illalloh deb uni haqqini bajarib aytish kerak va u la ilaha illallohni haqiqiy qiyomni bajargan bo'lmaydi, illo risolatni tasdiqlagan odamgina bu la ilaha illallohni tahqiq qila oladi. Kim la ilaha illallohni haqiqatda aytgan? Kim? Muhammadur Rasulullohni haqiqiy aytgan odam la ilaha illallohni haqiqatda aytgan bo'ladi. Va kaza man shahida anna Muhammadur Rasululloh deb shahodat bergan odam, u mana shu shahodatni haqiqiy qiyom bilan, haqiqiy bajarish bilan bajargan bo'lmaydi, illo mana shu rasulni har bir keltirgan narsasida tasdiqlagan odam. Demak, la ilaha Muhammadur Rasululloh demasa la ilaha illalloh foyda bermaydi. La ilaha illalloh demasa Muhammadur Rasululloh foyda bermaydi. Rasululloh keltirgan narsalardan ichida eng kattasi la ilaha illalloh emasmi? Yo, men Muhammad Rasululloh deymanu, lekin la ilaha illalloh demayman desa, uni Rasululloh degani uni keltirgan hamma narsasini tasdiqladik degani. Rasulullohni keltirgan narsasini eng kattasi nima? La ilaha illalloh. Unda Muhammad Rasululloh deganini foydasi yo'q uni. Agar Muhammad Rasulullohni aytib la ilaha illalloh demasa, uni foydasi yo'q aytganini. Aksi ham xuddi shunday. Demak, tavhid fantazomati tavhid, tavhid intizomga keldi. Mana tartibga tushdi shu bilan. Va idza dummat, agarda la ilaha illalloh shahodati shahodat anna Muhammadur Rasulullohga qo'shilsa, unda boshqa-boshqa ma'no bo'ladi. Qo'shilgan paytda nima bo'ladi? Boshqa ma'no bo'ladi. Maqsad kanal murodu min shahadati alla ilaha illalloh. La ilaha illalloh deb shahodat berishdan ma'no nima? Maqsad isbatu tauhid bo'ladi. Muhammadur Rasululloh deb shahodat berishdan maqsad isbatu risala bo'ladi. Ikkov farqlimi, farqsizmi? Ya'ni isbatu tauhid bilan isbatu risala boshqa-boshqami? Ya'ni bu hozir nima deyishligi jihatdan boshqa-boshqa, xuddiki g'ofiriz zambi qobilit tawbi shadidil iqobi zit taul deganda Alloh taolo boshqa-boshqani aytyaptimi? G'ofiriz zamb qobilit taw farqi bor bir-biridan. Shadidil iqob zit taul bir-biridan farqli hammasi, lekin hammasi kim? Alloh ta sifatlari aytilyapti. Alloh degani. O'shanday bir-biridan farqli joyi bor-da bu yerda. Xo'p. Kazalikal islom val iymon. Xuddi shunday islom va iymon ham agarda ularni biri ikkinchisiga birga olib kelinsa, iza qurin birga olib kelsa nima bo'ladi? Ha? Boshqa-boshqa ma'noga dalolat qiladi. Xuddiki Alloh taolo aytgani kabi innal muslimina val muslimati val mu'minina val mu'minat. Mana bu yerda farqlimi? Albatta farqli. Va qawluhu sallallohu alayhi vasallam Allohumma laka aslamtu va bika amantu. Hozir bu yerda birga kelyaptimi? Laka aslamtu, senga islom taslim bo'ldim, va bika amantu, va senga iymon keltirdim. Bir-biridan farqlimi? Farqli. Ikkovi boshqa-boshqa degani.
Bunda bittasidan maqsad, ikkinchisidan bo'lgan maqsaddan boshqasi bo'ladi, boshqacha bo'ladi. Xuddiki Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlari kabi al-islamu ala niyatun wal imanu fil qalb. Islom oshkora tashqarida bo'ladi, iymon bo'lsa qalbda bo'ladi deganlari kabi. Agarda ularda bittasi alohida aytilinsa, bu ikkinchini ma'nosini va hukmini umumiy o'z ichiga oladi. Ya'ni islom desak, iymonsiz islomni tushunib bo'lmaydi, iymon desak, islomsiz iymonni tushunib bo'lmaydi. Ikko bitta narsa degan. Xuddiki masalan kama fil faqiri wal miskin va nadoirihi. Faqir bilan miskinga o'xshagan. Agar ikko birga kelsa, faqirlar va miskinlar desak, boshqa-boshqa bo'ladi. Ammo zakotimni kimga berayin desa, faqirlarga beraver desa, miskinlarga berma degani emas bu. Miskinlar ham shuning ichida degani. Yoki kimga beray, miskinlarga ber desa, faqirlar ham shuning ichida degani. Ikko bir-biriga kirib ketadi. Fayna lafzayil faqir va miskin lafzlari agar jamlansa idajtama iftaraqo. Agar jamlansa bir-biridan farqli bo'ladi. Agarda bir-biridan va idaftaraqo ijtama agar farqlansa bir-biridan farqlansa jamlanadi. Buni tushundik alhamdulillah. Juda ko'p takrorlandi. Agar jamlanib kelsa birchada boshqa-boshqa ma'noga dalolat qilar ekan. Agar bitta o'zi kelsa ikkinchisi ham shuning ichiga kirib ketgan bo'lar ekan. Shu فهل يقال في قوله تعالى الله تعالى سوزا اطعام عشرات مساكين degani o'zi 10 ta miskinga taomlantirish deganda faqirga berma degani tushunamizmi? Ha? 10 ta miskinga ber degani 10 ta faqirni to'ydir degani ham kiradimi shu miskinning ichiga? Kiradi. Shundan innahu yu'til muqilla dunal mu'dim. Muqil degani miskin bo'lsa, mu'dim faqir bo'lsa, muqilga beriladi, mu'dimga berilmaydi deyiladimi? Ya'ni o'zingiz o'ylang, muqil agar miskin bo'lsa, mu'dim faqir bo'lsa, ha? Ya'ni mu'dim holati yomonmi, muqilnikimi? Mu'dim, mu'dim degan hech vaqosi yo'q degani. Muqil degani narsasi kam degani. Hozir miskinni agar muqil deytgan bo'lsak, chunki ba'zilar aytganki, miskinning holati faqirnikidan ko'ra yaxshiroq bo'ladi deganda. Alloh taolaning oyatini dalil qilganki, va amma safinatu fakanat limasakin ya'maluna fil bahr. Bu kema miskinlarniki dengizda ishlab yuritgan. Bu miskinlarning kemasi bor. Demak, nimasidir bor ekan mana, mu'dim emas. Mu'dim degani hech vaqosi yo'q degan odam, bu faqir bo'ladi. Xullas, ya'ni ba'zilar buni aksini aytgan. Faqirning holati miskinnikidan ko'ra ahsan deb. Xullas, hozir mana shu yerda agar o'sha gapni aytsak, ya'ni faqirning holati miskinnikidan yomon degan mazhab bilan qarasak, it'amu asharati masakin deganda 10 ta miskin degani muqil. Ya'ni narsasi kam odamga berda, ishtimasi yo'q odamga berma. Degani chiqadimi bu yerda? Ha, chiqsa shunda maqsad shu bo'ladimi? Yo'q, hech kim bunday deb ta'sir qilmaydi. Buni chiqadi deyilmaymiz buni. Yoki bo'lmasa yoki aksi. Ya'ni uni aksi mu'dimga berda, muqilga berma, yoki mu'dimga muqilga berda, mu'dimga berma deb tushunmaymiz. Va kaza fi qawlihi ta'ala va in tukhfuha va tu'tuha al-fuqara'a fa huwa khayrul lakum. Agar sadaqotlaringda sizlar maxfiy qilsalaring va uni faqirlarga bersalaring u sizlar uchun yaxshidir degan, u sizlar uchun yaxshidir deganda va in tukhfuha va tu'tuha al-fuqara'a. Shuda tu'tuha al-fuqara'a degan faqirlarga bersanglar degani miskinga bermasanglar degani emas-ku. O'sha faqirda ichida kim bor? Miskin ham bor. Ya'ni xulosa shuki, miskin bilan faqir bir-biri bilan agar birga kelsa alohida alohida miskin boshqa, faqir boshqa. Agarda bitta o'zi kelsa-chi, shuni ichida u ham shunicha tushunib ketilaveradi. Va inda fi aydon tashni'u man qol. Va yana mana bunday degan odamni gapini yomon deyish ketib qoladi. Ya'ni buni gapini yomon dema, gapi to'g'ri, vajhi bor deganida buni gapini. Nima degani? Ma hukmu man amana va lam yuslim. Savol beryapti-da. Bir odam bor, iymon keltirgan, islomga kelmagan. Bu nima degani bu? Iymon keltirib islomga kelmagan odam nima degani bu? Yig'ishtir bu gapingni. Deb siz unga dashnom bermang, uni gapini tushuning. Chunki ikko gapir joyda kelyapti-ku. Bu deganiki, iymon keltirgan, islom kelmagan degani qalbi mu'min bo'ldi-da, tashqarida amallarni qilmayapti. Deb tushunsak bo'ladimi? Shu shuncha uni gapini tashniy qilish ketadimi taqrir tafsildan keyin. Biz hozir iymon bilan islomning ma'nolarini qanday ishlatilishligini tushunganimizdan keyin mana bunday degan odamni gapini ayblash ketib qoladi o'z-o'zidan. Tushunsa bo'ladi gapini. Ya'ni savol o'rinlimi, o'rinsizmi shu savol? O'rinli savol degani. Au aslama va lam yu'min.
yoki islomga kelganu iymon keltirmagan, u nima deganing? Islomga kelgan odam mo'min bo'lmaydimi u demaymiz, balki uni to'g'ri tushunsa bo'ladi. Nima demoqchi bu odam? Islomga kelgan degani zohir amallarni qilganu, lekin ichi iymonli bo'lmagan, buni hukmi nima dunyoyu oxiratda degan odamni bu qanaqa savol bu deb siz dashnom berib tashniq qilib tashlamang. Nima uchun? Tepadagi biz o'tgan tushungan narsalar uchun. Xo'p. Faman athbata li ahadihima hukman laysa bisabitin lil akhar. Kimda kim agar ularni bittasiga ikkinchisi uchun sobit bo'lmagan narsani isbot qilsa, zohira butlan qawlihi, uni gapini so'zini botilligi kelib chiqadi. Ya'ni bir nima athbata li ahadihima, ya'ni ularni bittasi uchun, ya'ni islom uchun, iymon uchun bo'lmagan hukmni isbot qilsa yoki iymon uchun, islom uchun bo'lmagan hukmni isbot qilsa, uni gapini botilligi kelib chiqadi. Bu yuqoridagi nimadan keyin, taqrirdan keyin. Ya'ni bu deganiki, iymonli bo'lib musulmon bo'lmasligi mumkinmi? Musulmon bo'lib iymonli bo'lmasligi mumkinmi? Savol o'rinli savol. Lekin kimda kim agarda mutlaqo bir-biridan nima qilsa, ajratib yuborsa, mutlaqo bir-biridan ajratib yuborsa, bu musulmon boshqa narsa, iymon boshqa narsa deb turib mutlaqo ajratsa, bu ham gapi noto'g'ri. Mutlaqo bir-biriga tarodif qilib qo'shib yuborsa, bu ham noto'g'ri. Shuning uchun holatiga qarab tushunamiz. Xuddi buni tushuntirib berayotgan narsa bizga esimizda qolish uchun bitta oyat, bitta hadis. Qolatil arobu amanna qullam tu'minu valakin qulu aslamna. Nima qildi Alloh taolo berdi? Ajratyapti. Hadisda al-islamu alaniya val imanu fil qalb. Ajratyapti. Ammo boshqa yerda inna dina indallohil islam. Bu yerda bitta qildi. Ichiga iymon kirmaydimi? Kiradi. Hozir mana shu gapdan kimda kim agar bittasi uchun ikkinchisi uchun bo'lmagan hukmni isbot qilsa, ya'ni islomda uchun isbot qilgan hukmini iymon uchun isbot qilmasa, mana bu gapi fasodi zohir bo'ladi. Va yuqalu lahu fi muqobalati tashni'ihi. U odamni tashni'ini, ya'ni buni ayblashligini muqobilida aytiladiki, anta taqul, sen aytasanki muslim u mu'min deysan. Ya'ni bu odam uni e'tiqodi bo'yicha musulmon bilan mu'min bitta narsada u. Ya'ni manodagi savolga u odam bu qanaqa savol bo'ldi deyapti-ku. Bir odam savol shuki, bir odam mu'min bo'ldi-da musulmon bo'lmadi desa, bu qanaqa savol, bu o'rinsiz savol degan odamni gapiga aytilyaptiki, sen aytasanki mu'min u musulmon deysa, ya'ni mu'min bilan musulmon ikkovsini bitta deysan, u ajratmaysan o'rtasini. Alloh taolo aytyaptiki, innal muslimina val muslimati val mu'minina val mu'minat deb Alloh taolo nima qilyapti? Ajratyapti. Faja'alahuma g'ayrayni, ikkovsini boshqa-boshqa qildi mani. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga aytilganki, malaka an fulan, ey Rasululloh, palonchidan sizga nima bo'ldi? Vallohi inni la urohu mu'minan, men uni mo'min deb o'ylayman. Urohu degani azunnuhu ma'nosiga keladi. Men uni mo'min deb o'ylayman desalar, Rasululloh nima dedilar to'g'rilab? Qola au musliman, musulmon deb aytdi degan. Musulmon deb o'ylayman degan dedilar. 3 marta aytdi. Inni la urohu mu'minan desa, qola au musliman. Unga islomni isbot qildilar, islom ismini Rasululloh, va iymon ismida tavaqquf qildilar. Ajratyaptilarmi Rasululloh iymon bilan islomni? Ajratyaptilar mana shu joyda. Endi kim aytsaki ular ikkovsi teng bir xil desa, muxolif bo'ladi. Bu hozir Rasulullohning gaplariga muxolif bo'ladi, oyatga muxolif bo'ladi. Val vajib raddu mavaridin niza, vojib bo'lgan narsa tortishuv o'rinlarini biz Alloh va Rasuliga qaytarishimiz. Alloh va Rasul ajratdimi, ajratmadimi? Ajratib ajratamiz. Iymon bilan islomni ajratdimi, ajratamiz. Alloh va Rasuli ikkovsini bitta qildimi? Bitta qildi. Inna dina indallohil islom deganda, ya ayyuhallazina amanu degani, ya ayyuhallazina aslamu kirami yo'qmi shuning ichiga? Albatta kiradi. Demak, Alloh ajratgan joyda ajratamiz, Alloh birlashtirgan joyda birlashtiramiz. Vaqad yataroa fi ba'dhi nusus mu'arada. Ba'zi nususlarda gohida mu'araza ko'rinadi. Hech qanaqangi mu'araza yo'q, bihamdillah. Allohga hamdlar bo'lsa, hech qanaqangi mu'araza yo'q, lekin shanbida asosiy narsa nimada? Tawfiqda, ya'ni muvofiqlashtirishda. Ikkita oyatni bir-biriga muvofiqlashtirishda. Hofizul Alaini bir gaplari bor. Kimda kim agar oyatlarda bir-biriga muvofiq kelmay qoldi, nususlarda, ya'ni hadisda bir-biriga muvofiq kelolmay qoldi desa, meni oldimga kelsin, jamlab beraman degan. Meni oldimga kelsin, jamlab beraman degan. U kishi bu ittiloi kengligidan. O'zi aslida nima uchun ta'arruz, o'zi nimani alomati? Jaholat alomati. Ya'ni ta'arruz bo'lyapti degan odam bilmayapti degan, jamlalmayapti degan. Bo'lmasa Allohning huzuridan kelgan narsada hech qachon ta'arruz bo'lishi mumkin emas. Walau kana min indi g'ayrillahi lavajadu fihi ixtilofan katira. Allohning huzuridan bo'lmaganda edi ko'p ixtilof bo'lardi. Allohning huzuridan bo'lgandan keyin bu
Bunda ixtilof yo'q, hech qanaqangi taarruz yo'q. Qur'on va sunnada taarruz yo'q. Faqat mushkila nima? Muammo tavfiqda. O'shani muvofiqlashtira olmaslikda, oyatlarni bir-biriga muvofiqlashtira olmaslikda. Shuning uchun odam qancha johil bo'lsa, shuncha teskarichilik ko'p bo'ladi unda. Mana shuning uchun hozir Qur'onning tarjimasini o'qigan odamda savol ko'payib ketadi. Qur'onning tarjimasini o'qigan, masalan, shariatdan xabari yo'q odam, agar Qur'onning tarjimasini o'qsa, bitta oyatda buni deyapti, bitta oyatda buni deyapti. Bir nechta joylarda u odam uchun nimalar paydo bo'ladi? Savollar paydo bo'ladi. Buni ketkizayotgan narsa tavfiq. Sababini nuzulini bilgandan keyin, oyatlarda siyoq-siyoqini, mazmunini bilgandan keyin gap kim haqida ketyapti? Bu yoqda kim haqida gapiryapti? Bu yoqda kim haqida gapiryapti? Hattoki kalimalarni ixtiyorida ham bu narsada biz katta bir hikmat mo'jizani topamiz. O'sha kalimalarda, oyatdagi oyatlarning ichidagi kalimalarda ham bitta joyda aytgan kalimani boshqa joyda xuddi shu hikoyada boshqa kalima bilan ifoda qilib berdi Alloh taolo. Demak, bu o'sha aslida o'sha holatga mos qilib turib tushunsak, ayni o'sha joyga shu kerak bo'ladi. Va ammal ihtijoju bi qawlihi ta'ala fa akhrajna man kana fiha min al-mu'minin. Mana bunday deb hujjat keltirish, biz undagi, ya'ni Lut alayhisalomning qavmini halok qilgan paytda undagi mu'minlardan kim bo'lsa, uni chiqardik qishloqdan. Fama vajadna fiha ghayra baytin min al-muslimin. U yerda bir musulmon bir baytdan boshqasini topolmadik deganligini hujjat qilingan. Nimaga? Ala taradufil islam val iymon. Islom bilan iymonni taradufligiga. Taraduf degani ma'nodosh. Biz nima dedik? Ma'nodosh deyish to'g'rimi, noto'g'rimi? Noto'g'ri dedik. Unga ma'nodosh bu deganlar nimani dalil qilgan mana shu oyatda? Fa akhrajna man kana fiha min al-mu'minin fama vajadna fiha ghayra baytin min al-muslimin. Deganda mana mu'min musulmon deb turib bir-birini o'rnida ishlatyapti Alloh taolo. Demak, murodif bu. Murodif bu deganlarga hujjati deymiz, fala hujjata fihi. Bu gapda hujjat yo'q ikon murodifligiga. Chunki chiqarilgan bayt kanu mavsufina bil islam val iymon. U chiqarilgan bayt islom va iymon bilan sifatlangan kishilar edi. Wala yalzamu min al-ittisofi bihima taradufuma. U ikosi bilan sifatlashlikdan taradufli kelib chiqib qolmaydi. Masalan, bir odam ham durodgor ham dehqon bo'lsa. Durodgorni olib chiqdik desa-da, keyin ozroqdan keyin dehqonni olib chiqdik desa. Masalan, u birinchisida bitta sifati bilan aytdi, ikkinchisida bitta sifati bilan aitsa, ikkita sifatga ham ega bo'lsa bu odam. Endi demak, durodgor bilan dehqon bitta ma'noda ishlatilaverar ekan deb tushunsa bo'ladimi? Durodgor boshqa narsa, dehqon boshqa narsa. Ammo odamda aytdi-ku, chunki aytganligi bu odamda ikki sifat ham bor. Masalan, bir durodgorni bir odam urgan. Olib keldim, aytayapman, mana durodgorni mana odam savolab uribdi. Ozroqdan keyin mana dehqonni uribdi bittasi desam. Ikkovi bitta odam, bir marta durodgor dedim, bir marta dehqon dedim. Nima e'tibor bilan? Sifat e'tibori bilan, chunki bu sifat ikkalasi ham bu odamda bor. Ha, demak, durodgor bilan dehqon murodif ekan, ma'noda bitta odamga bitta ma'noda ishlatilur ekan deb kim tushunadi buni? Unda tushunilmaydi. Bu oyatda xuddi shunday bo'lyapti. Mu'minlarni chiqardik, musulmonlardan boshqa bir odam topolmadik yerda degani, o'sha mu'minlar o'shalar. Lut alayhisalomning oilasi o'sha. Wallohir anna hadhihi al-mu'aradat zohir shuki bu mu'arazatlar endi hozir biz o'zi katta tortishuvdi nimasini aytdik-da, iymon ta'rifidagi Abu Hanifa rahimahullohning ta'riflari va jumhur a'immalar ta'rifi, uni muvofiqlashtirdik, keyin ularni keyin dalillarini aytdik. Ya'ni amal solih amallar iymonga kiradimi yo'qmi? Abu Hanifa rahimahulloh nima dedilar? Solih amal deganda iymonni ichiga kirmaydi u. Iymondan lozimidan chiqadigan amallar ular samaralari. Dedi, keyin bunga bir qancha dalillar keltirildi, dalillarga muorazatlar bo'ldi. O'sha muorazatlar, bu tortishuvlar hammasi deyapti, zohir bu muorazatlar Abu Hanifa rahimahullohdan sobit bo'lgan emas. Ya'ni bularni hammasini Abu Hanifa bizga e'tiroz bildirib keltirgan gaplar emas bu. Va innama hiya balki bu ashoblardan. Chunki bu muorazatlarning ko'pi shu soqit muorazaki, unga Abu Hanifani o'zlari ham rozi bo'lmaydi. Ya'ni Abu Hanifa tarafdan turib gapirilyapti. Vaholanki Abu Hanifa rahimahullohning o'zlari ham bu muorazaga rozi bo'lmaydigan. Masalan, mana vaqat hakat tahoviy Abu Hanifa bilan nima Hammad ibn Zayd bilan birga Abu Hanifani hikoyasini bo'lgan voqeasini keltiradi, hikoya qiladi. Hammad ibn Zayd bu kishi Abu Hanifa davridagi katta a'immalardan. Abdulloh ibn Muborak aytganlarki, ayyuha talib ilmi iti Hammad ibn Zaydi fastafid ilman va hilman thumma qayyidhu bi qaydi deb, o'sha Hammad ibn Zayd bu kishi katta kibor a'immalardan. Shu kishi bilan birga Abu Hanifa rahimahulloh ikkosi munozara qilgan, tortishgan.
Hammod ibn Zayd u kishiga Abu Hanifaga mana bu hadisda aytgan ayyul islomiy afdal, islomning qaysisi afdal deganda nima deb Rasululloh tafsir qildilar? Al iymon billah deb tafsir qilib boshladilar. Ya'ni iymonni nimaga kirgizyaptilar? Islomga kirgizyaptilar. Ilohiy qala lahu Abu Hanifaga aytayaptiki, ala tarahu yaqul, qarakin Rasululloh aytayapti, mana qarang, ayyul islomiy afdal desa qala al iymon deb iymon bilan javob beryaptilar Rasululloh. Keyin hijrat jihodlarni iymondan dedilar Rasululloh. Bu amallarni nima deyapti? Iymondan deyapti deganda Abu Hanifa rahimahulloh sukut qildilar. Shunda ba'zi ashoblar aytganki, ala tujibuhu ya Abu Hanifa, javob bermaysizmi Abu Hanifa deganda qala bima ujibuhu, nima deb javob beraman? U menga Rasulullohdan hadis aytyapti-ku degan. Mana bu imomda insofi bu. Abu Hanifa rahimahullohni o'zlarini ijtihodi bo'yicha iymon va amilus solihat degandagi iymon keltirgan va solih amal qilgan deganda atf bilan kelyapti. Demak, bu amal solih degani iymon kirmaydi. Dalil, agarda shu amal solihni qilmaganda mu'min bo'lib qolmas, mu'min bo'lmay qolmasdi. Mu'minligicha qolaverdi. Demak, mu'minlik boshqa narsa, amal solih qilish boshqa narsa. Boshqa jihatlardan kelganda u kishini tushunchasiga baribir jumhurni gapi bilan bir xilib chiqadi. Lekin o'sha anolariga bu hadis bilan aytilganda bu kishi bu hadis aytyapti-ku, nima deymiz bunga? Deyishdi o'zi katta bir ilm bu. Mana shu deyishlarni o'zi katta bir ilm va insof bu narsa. Faqatgina bu yerda muammo nima? Abu Hanifa rahimahulloh tarafida turib olib turib, Abu Hanifani mazhabi deb turib, qayoqdagi sufilik, qayoqdagi kalomiylik toifani nimasi fikri Abu Hanifa tomonidan nima oldinga suriladi. Go'yoki bu endi shunchalikgacha borib qolindiki, narigi tomonda turgan odamlar Abu Hanifa va uni mazhabi degani bid'at mazhab degani degan xulosa kelib qoldi. Aslida unaqa emas, aslida Abu Hanifa rahimahulloh bid'at borasida biz bilgan eng qattiq imom desak adashmaymiz. Bid'at sohasida Abu Hanifa rahimahullohni eng qattiq kishi. Hatto qozi bo'lasan deb mana hammaga mashhur. Urib kaltaklab o'ldirgan bo'lgan 70 yoshlik kishini. Qozi nima uchun qozi bo'lmagan o'sha paytda? Allohning hukmi bilan hukm qila olmayman men degan. Qilganini qo'ymaysizlar degan. Hukm qilishga qo'ymaysizlar. Undan ko'ra men degan o'zimni o'zim halokatga urmayman degan. Kaltaklanib o'lishni afzal ko'rdi o'shanaqa masiyatga kirishdan ko'ra. Endiki odamlar Abu Hanifa desa bir bid'atchi, Abu Hanifa desa nimani tushunib, nima uchun? Chunki o'zini bid'atiga Abu Hanifani oldinga qo'yib qo'ygani uchun ular. Ha desa Abu Hanafi mazhabiga qarshisan, ha desa Hanafi mazhabiga teskarisan, Abu Hanifani yomon ko'rasan, deyuradi. Vaholanki u Abu Hanifa ularni bu tasavvufidan, bu kalom ilmlaridan hammasidan bari. Abu Hanifani aqidasini o'rganaman degan odam fiqh akbarda o'qisin. O'zlarining aqidasida o'z Abu Hanifa haqida yozilgan o'sha nima aqida. Juda ham ochiq oydin qilingan. Lekin bular nima qiladiki, ilmi kalomni avval e'tiqodini qilib oladida, o'shanga Abu Hanifaniki shu deb nisbat beradi. O'sha uchun mana bu gaplar juda ham yaxshiki, bu e'tirozotlarda aksari Abu Hanifa ham rozi bo'lmaydi bunga degani. Va min samarati hada al-ikhtilaf, inda bu ixtilofning samaralaridan biri iymondagi istisno masalasi. Bu masala keng masala, ya'ni iymondagi istisno masalasi alohida bir mavzu qilib o'qisak inshaalloh tushunarliroq bo'ladi. Shu yerda to'xtaymiz bo'lmasa, inshaalloh buni kelasi darsdan shu yerdan davom ettiramiz. Allohu a'lam, sallallohu alayhi va sallam va nabiyina Muhammad va ala alihi va ashabihi ajma'in, va alhamdulillahi robbil alamin.